Turkiya Yıldız Texnika Universitetida bir tomondan sol qarashlarga ega bo'lgan talabalar jiddiy norozilik namoyishlarini o'tkazdilar. Turkiya gazetalarining yozishicha, janjal dekabr oyida sodir bo'lgan. Talabalarning so'zlariga ko'ra, san'at va dizayn fakulteti o'qituvchisi o'z ma'ruzalaridan birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni masxara qilgandi. Ma'lum bo'lishicha, Ugur Kutay avvalroq diniy ma'ruzalarda fikr bildirgan, islom va musulmonlarni haqorat qilgan va bu talaba ularning noroziligiga sabab bo'lgan. Kutayga qarshi namoyishga chiqqanlar o'z navbatida universitetlar dunyoviy va demokratik ta'lim muassasalari bo'lishi, har qanday senzuradan xoli bo'lishlari kerakligini ta'kidladi. Din ishlari bo'limi boshlig'i Ali Erbash payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni haqorat qilgan o'qituvchiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilishini ma'lum qildi. Ushbu videoda foydali ma'lumot topsangiz, olamlarning Robbi Allohdan. Xato, kamchilik topsangiz, kamina xodimingizdan deb bilgaysiz. Xodimingizdan deb bilgaysiz.